Barchamizga ma'lumki, bugun yurtimiz dunyoning ko'plab yetakchi mamlakatlari bilan o'zaro hamkorlik olib bormoqda. Ayniqsa ta'lim sohasiga katta e'tibor qaratilyapti desak, yanglishmagan bo'lamiz. Shu munosabat bilan qardoshimiz Turkiyaning Sog'liq bilimlari universiteti vakillari hamda yurtimiz sog'liqni saqlash tizimi mutaxassislari o'rtasida ikki tomonlama hamkorlikni mustahkamlash borasida uchrashuv bo'lib o'tdi. Mazkur uchrashuvda muxbirimiz ham ishtirok etgan, yig'ilish jarayonidagi tafsilotlar bilan navbatdagi lavha orqali tanishasiz. Uchrashuv oldidan qilinayotgan muhokama bir necha daqiqalardan so'ng boshlanishi kerak bo'lgan tadbir to'g'risida bo'lsa ajabmas. Yig'ilishning asosiy vazifasi Turkiyaning top 600 talik reytingida turuvchi universitetlari O'zbekistonda ham o'z fakultetlarini tashkil etishdan iborat. Bu orqali Turkiya tibbiyotini O'zbekistonga ham yanada kengroq joriy etish maqsad qilingan. Sog'liq bilimlari oliygohi O'zbekiston bilan uzoq vaqtdan beri hamkorlik qilishga harakat qiladi va bunga muvaffaq bo'ldi. Bugun O'zbekiston va Turkiya o'rtasidagi munosabatlar har sohada rivojlanmoqda, jumladan ta'lim sohasida ham. İki davlat sog'liqni saqlash tizimida o'z nomini tarixga yozib qo'yishi mumkin bu uchrashuv. Sababi endilikda yuzlab emas, minglab talabalar Turkiyaga borib amaliyot o'tashlari mumkin. Seminar davomida shu narsa ham bizga kelishib oldikki, bu talabalar faqatgina O'zbekistonda emas, Turkiyaga borib turib, mana shu Sog'liq bilimlar universitetining Istanbul hamda Ankara shahridagi katta affiliirovni klinikalari bor. O'sha klinikalarda 1 oydan 4 oygacha bo'lgan muddatda o'zlarining malakalarini oshirib kelish imkoniyatlari yaratiladi. Sog'liq bilimlar universiteti poytaxtimizning Chilonzor tumanida allaqachon o'z faoliyatini boshlagan. Bugun ushbu dargohning mamlakatimizda faqatgina fakulteti bo'lsa, kelajakda o'z binosiga ham ega bo'lish reja qilingan. Ovozli informatsion dasturi, Xurshidjon Ishqobilov, Abror G'aybullayev, Muhammad Ali Mamajonov, Toshkent.